musobaqa qayd etildi. Ekstra taymlarda ham bittadan gol kiritildi. 2-2 natijasi bilan o'yin tugadi. Keyin penaltilar seriyasiga murojaat etildi va seriyada 4-5 hisobda g'alaba. Hozir zarba va gol! Boltaboyev Navbahorning deyarli birinchi raqib darvozasi tomon bergan aniq zarbasi gol bilan yakuniga yetyapti. Jamshid Boltaboyev sheriklardan kutovlarni qabul qilib olyapti. Hujum hozir o'y tarafdan rivojlandi. Jarima maydonchasiga yetkazib berilgan to'pni qabul qilib olgan Boltaboyev murakkab vaziyatda turishiga qaramasdan to'pni darvozaga joyladi. Yo'lubar. Navbahor juda ayyorona harakat qildi. Himoyada vaqt o'tkazdi, hujumga o'tdi. Birinchi chaqqol golli vaziyat va to'p darvoza to'ridan joyiga kelyapti. Iskandarov. Mana Sobirjonov jangchi Iskandarovga to'pni yetkazib berdi. U Boltaboyev bilan o'ynadi. Jamshid to'pni o'ziga to'g'riladi, lekin tegmasdan darvozaga qaradi. Darvozabonni turgan nuqtasini chamaladi va uzoq burchakka murakkab ijroni amalga oshirdi. Bu Boltaboyevni so'zsiz muvaffaqiyatli o'yini va tajribasi. U hammasini ko'ra bildi. Shunchaki tavakkal tepmadi. Himoyachilarni yaqin